Hech narsa yoqmayapti hozir. Alo, Feruz, iltimos, telefon qo'ymagin. Jonim, man seni yaxshi ko'raman-ku, bilasan. Man seni sevaman, qo'ymagin telefonni. Alo! Tushunmadim. Kim u Feruz deganingiz? Kimga seni sevaman deyapsiz? Meni oldimda ya? Ha, san oldingda. Bo'ldimi? Kimligini bilmoqchimisan? Shunchalik qiziqyapsanmi? Feruza, mani sevgan qizim. Mani sevgan qizim. Tushundingmi? Unga uylanishga onam qarshilik qildilar. Abbos aka, menga uyalmasa shu gaplarni gapiryapsizmi? Ha, yo'qmayaptimi? Yo'qma, sana ketdi buncha. Ketdi. Voy voy voy, nima bo'lyapti, nima gap, tinchlikmi? Bu uydan ketaman. Uyingizda yelkamni chuquri Ya ketsa ketdi. Voy Qoching, oyijon. voy, ahmoq bola, nima qilyapsan? Axir eshitmadingmi, u homilador ekan. Homilador?